Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlarga desert tiramisu pishirib ko'rsatib beraman. Birinchi bo'lib propitka tayyorlab olamiz. Bu uchun 1 osh qoshiq to'la kofe, 2 osh qoshiq shakar va 200 ml issiq suv solishimiz kerak bo'ladi. Yaxshilab aralashtirib olib, bir chetga sovish uchun olib qo'yamiz. Shakar, kofesi hammasi erish kerak. Endi krem tayyorlab olamiz. Qaymoqni 38% qaymoq manda oldin past skorisi daralashtirib olamiz. Taxminan men shunaqayin qaymoq ishlataman. 38% juda ham yaxshi. Ko'pchilik so'ragani uchun ko'rsatgim keldi. Endi aralashtirishda davom etamiz. Toki mana shunaqayin holga kelguncha. Bir osh qoshiqdan saxirni pudra solishni boshlaymiz. Hammasi bo'lib 3 osh qoshiq saxirni pudra solishimiz kerak. Ko'pdan ko'p aralashtirish kerak emas. Ozgina aralashtirib, ikkinchi qoshiq, yana ozgina aralashtirib, uchinchi, shunday qilib solishimiz kerak bo'ladi. Taxminan kremimiz shunaqayin bo'ladi. Endi ikkinchi kremimizni tayyorlab olamiz. Bu uchun bizga 250 gram maskarpone kerak bo'ladi, ya'ni sir maskarpone. Ana endi men bu yerda ozgina xato qildim. Mana ko'rib turganlaringiz, sal zardoblar oqib turibdi. Sizlar harakat qilinglar shu zardobni oqmasligiga, faqat shu sirni o'zini chiqarib olishga. Nima uchunligini men keyin aytib beraman. Aralashtirib olamiz, toki bir xil massa bo'lgunicha ko'p aralashtirish kerak emas. Bir xil bo'lganidan keyin maskarponega 1 osh qoshiq to'la saxirni pudra soldim men. Men yana mazasini tatib-tatib ko'raman, chunki juda ham shirin bo'lib ketsa bo'lmaydi. Oz-ozdan solaman. Mana 1 osh qoshiq saxirni pudramni soldim. Aralashtirishni davom etdim. Kremimiz tayyor. Ikkinchi kremimiz endi birinchi kremimizdan, qaymoqli kremdan ozginasini maskarponelik kremga solamiz. Solib, aralashtirib. Bo'yna nima uchun zardobini quymaslik kerak dedim, chunki sal krem kesilganday bo'ladi. O'sha uchun solish kerak emas. Manda ozgina kremim titilib turganday bo'ldi, titilib dedimi, kesilib dedimi? Xullas, lekin mazasiga hech qanaqa zarar yetkazgani yo'q, juda mazali pirojni bo'ldi. Desert, ya'ni. Endi maskarponelik kremimizni oz-ozdan qaymoqli kremimizga qo'shamiz. Hozir kremimni kesilib turgan nimasi bilingani yo'q. Oz-ozdan soldim, oxirida turib nimagadir salgina titilib qolganday bo'ldi. Bo'lmasa men bu kremni ko'p tayyorlayman, hech bunaqayin bo'lmasdi. Bu safar aksiga olib shunaqayin bo'ldi. Noutbuk qilgim kelmadi, uvol qilmasdan men pirojnilarimni, desertlarimni qilaverdim. Chunki mazasiga hech qanaqa ta'sir qilgani yo'q. O'rtasida baribir qolib ketadi kremimiz. Mana aralashtirishni davom etdi. Mana ozgina ko'rib turganlaringdek titilib turganday bo'ldi. Yuragim sal g'ash bo'lib. Xullas kechangi pishirgan pechenilarimni, savoyardi pechenini pishirganidek ikkiga bo'lib oldim. Endi sovigan propitkamizga botirib olib, men bir xilini ikki tarafidan botirib oldim, bir xilini bir tarafini botirib oldim, chunki juda uvib ketadi. Shu uchun bir xilini unda, bir xilini bunday qilib, xullas botirib oldim. Ikkita, uchta qilib idishimizga qo'yib chiqamiz. Men hammaga bittadan porsionalni qilib chiqdim. Sizlar xolasalaring bitta katta tort qilishlaring mumkin. Qoliblaring bo'lsa, o'sha qolibga terib chiqib, u ham juda chiroyli chiqadi.
Endi ustidan kremimizni qilib chiqamiz. Men mishochka xaltachamga olib kirib oldim. Solib oldim kremimni. Chunki qolipchada chiqarsalaring juda qulay qoshiqdan ko'ra. Hamma joyini krem yopishi shart emas. Oz-ozdan qo'yib chiqdim. Kremimizni ustidan glazur qo'yib chiqamiz. Kanalimda bor retsepti, xuddi o'sha glazur. Glazurim oldinroq qilingani uchun sal quyuqlashib qolgan. Sizlar agar svejiy qilsalaringiz, sizlarga sal suyuqroq bo'ladi. Mana o'sha glazurim turganda men ishlatib o'rdim, nobut bo'lmasin deb. Yana pechenilarimiz navbati keldi. Xullas, mana shunday navbati bilan terib chiqamiz pechenye, ustidan krem, kremni ustidan glazur qilib terib chiqamiz. Glazurimizni navbati keldi. Bu safarga men sal qalinroq qilib kesib oldim xaltachamni uchini. Bo'yna juda ham ingichka edi. Manda shu pechenlarimni hammasi ketdi, hammasi bo'lib, menda mana shu 7 ta shunaqa stakanchikda desert bo'ldi, teppalama bo'lib. Ozgina kremimizni endi tepasidan mana shunaqa qilib chiqarib oldim, kruglik nasadkadan oz-ozdan qilib, oz-ozdan deyman, kruglik-kruglik qilib chiqarib oldim. Xohlaganlar zvezdochkalik nasadka bilan chiqarib olsalaring bo'ladi. Xohlasalaring qoshiq bilan ham tekis qilib qo'ysalaring ham bo'ladi. Kimda agar nasadka bo'lmasa yoki salofanga solib, salofanni uchini qiyib tashlab, o'sha bilan ham chiqarib olsa bo'ladi. Manda hammasi bo'lib oxirida shu brosh qoshiq kremim qoldi, tamom qolgan masalliqlar hammasi ketdi shu pirojnilarga. Endi bularni xolodilnikka qo'yamiz. Men xolodilnikka qo'yganim yo'q. Men ustidan kakao sepib chiqdim video ko'rsatish uchun. Sizlar dasturxonga uzatishdan oldin kakao qilsalaring chiroyli chiqadi. Chunki zarani qilib xolodilnikka qo'ysalaring qop-qora bo'lib qoladi. Shuning uchun dasturxondan uzatishdan oldin ustiga kakao qilsalaring chiroyli turadi. Chiroyli ko'rinadi demoqchi edim. Kakaom oddiy rossiyskiy kakao. Bu safar ham ko'pchilik so'raganda, men bu safar ko'rsataman deb esimdan chiqib qopti. Unaqa shirin kakaolardan emas, shu tortga solaydigan kakaomdan sepib chiqyapman. Juda mazali bo'ladi. Men har bir kishiga qilib chiqdim. Bir xillari bitta katta ham qilaman. Hammasiga bittadan qoshiqcha qo'yib chiqdim. Tiramisu deserti tayyor. Marhamat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.